organlar tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar, davlat boshqaruv organlari, fuqarolik jamiyati instituti vakillari bilan hamkorlikda voyaga yetmaganlar va xotin-qizlar o'rtasida huquqbuzarlik profilaktikasi amalga oshirishda turli ko'rinishdagi zo'ravonlikni oldini olish borasida qator profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Fuqarolarning yig'inlarining yarashtirish komissiyalaridan imkoniyatidan keng ravishda foydalanishi oqibatida 40 mingdan ortiq yuborilgan hujjatlar 35 mingga yaqini oila turmush munosabatlar doirasida yuzaga kelgan nizolarni tashkil etganligi uchun ushbu nizoli holatlar 25 mingtasi bartaraf etilib, notinchlikka barham berildi. Ya'ni 10 ming oilalar hozirgi vaqtda ajrashib ketishdan saqlab qolinib, hayot namunali hayot tarziga qaytarildi. Hamkorlikda olib borilgan ishlar natijasida respublika bo'yicha joriy yilning o'tgan davriga nisbatan ayollar jinoyatchiligining 32.8%ga jinoyatda ishtirok etgan xotin-qizlar soni esa 32.3%ga kamayishiga erishildi. Joriy yilning o'tgan davriga nisbatan ota-onasi qarovisiz, nazoratsiz qolgan, ijtimoiy huquqiy yordamga muhtoj bo'lgan 7462 nafar voyaga yetmaganlar ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazlariga joylashtirish ta'minlandi. Joriy yilning 10 oy davomida voyaga yetmaganlar jinoyatchiligini 29%ga, yoshlar jinoyatchiligini 36%ga kamayishiga erishilganligi bu hamkorlik tizimini to'liq yo'lga qo'yilganligidan dalolat beradi. Mana hozir ish olib boryapmiz, xotin-qizlar qo'mitasi bilan birga xotin-qizlar inspektorlari hamkorlikda aynan jazoni ozodlikdan mahrum etish joylarida o'tayotgan mahkumalar bilan profilaktik suhbatlarni olib borish yo'lga qo'ymoqchimiz. Borib shu koloniyalarda tuzalish yo'liga o'tmoqchi bo'lganlarni sudning hal qiluv qaroriga asosan ozodlikdan tashqarida, ya'ni jazoni boshqa ozodlikdan cheklash bo'lmagan joylarga o'tkazish orqali tarbiya qilishni o'z bo'ynimizga olmoqchimiz. Sababi ularni biz to'g'ri yo'lga ko'rsatsak bo'ladi. Ichida rosa adashganlari ko'p. Xotin-qizlar o'rtasidagi ishsizlik masalasi statistika bo'yicha 132 mingdan oshiqdi ko'rsatilgan. Biz hozir 132 mingdan oshiqroq holatlar aniqlayapmiz. Bu ishlar davom etyapti. Ko'chilik masalalari qayerda klaster bo'lsa, mana shu joyda xotin-qizlarni jalb qilish orqali ishsizlikka barham berish choralari ko'rilyapti. Aynan xotin-qizlar inspektorlari tomonidan, aynan Ichki ishlar vazirligi bu borada juda ham katta ahamiyatga ega. Sababi uyma-uy yurgan vaqtda muammolarda xalqimizni ayrim xotin-qizlari tomonidan berilgan qonunlardan vaqtida foydalanmasliklari, bundan tashqari haqiqatdan ishsiz yurgan oliy ma'lumotli yoki to'liqsiz oliy o'rta maxsus, boringki o'rta ma'lumotlarni hammasini ish bilan ta'minlash choralari bo'yicha Yoshlar ittifoqi, Xotin-qizlar qo'mitasi va barcha profilaktika qonuni bo'yicha ishtirok etuvchi hamkor tashkilotlar bilan taqdimnoma kiritish orqali hal qilib boryapmiz. Xotin-qizlar inspektorlari tomonidan 5624 nafar xotin-qizlarga ishga joylashishga ko'maklashildi. Bu bor yo'g'i 3-4 oylik bizning samaramiz 5624 ta. Men o'ylaymanku, hamkorligimiz bizni kuchayadi va bundan keyin undan ham ko'p xotin-qizlarni ish bilan ta'minlashga biz erishamiz. Jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilinganlarni ish bilan ta'minlash bu Ichki ishlar vazirligiga va boshqa qator tashkilotlarga yuklatilgan. To'g'ri aytdingiz. Qaytib kelgandan keyin biz uni jamiyatdan batamom ajratib qo'yamiz. Umuman jamiyatga moslasha olmaydi. Ayniqsa bu ayollarimiz, qizlarimiz. O'sha uchun tashkil etildiki, mana iyul oyidan boshlab Ichki ishlar vazirligini tizimida yana yangi xotin-qizlar bo'yicha inspektor aynan shu vazifa bilan shug'ullanadi. O'shuning uchun men uni ochiq aytishim mumkin, bizning nazoratimizda bo'ladi. Biz teng u bilan birga ish izlab uni joylashtirish masalasini hal qilamiz. Jazoni ijro etish muassasalaridan qaytib kelgan yoki jinoyat sodir etgan ayollarni moslash adaptatsiya, reabilitatsiya qilish jarayoni bu o'zicha kechmaydi. U baribir juda katta jarayon, uni moslashtirish kerak. Uni
Bolalarga yordam berish kerak, agar o'qishga joylashtirish kerak yoki bog'chaga joylashtirish kerakmi yoki uy joy muammosi bo'ladimi? Shu qatorda ish muammosi ham juda dolzarb muammo. Mana bugungi kunga qadar mana 4 oy davomida biz 129 nafar xotin-qizga yordam berdik. Ozod etilgan. Ular endi jinoyat sodir etgan yoki jazoni ijro etish muassasalaridan ozod etilgan xotin-qizlar. Biz ishga joylashtirdikmi? Ishga joylashtirgandan keyin demak, o'sha mehnat shartnomasi bor. Bizga o'sha asos bo'ladi. Biz quruq u naryadan havodan olingan raqamlarni men sizga aytmayapman, chunki biz rahbariyatni oldida javob beramiz har bir raqam uchun. Ichki ishlar tayanch punktlar, profilaktika inspektorlarini xizmat uy-joy bilan ta'minlash masalasida sonini aytish mumkin, ya'ni ichki ishlar xodimlarimizni tayanch punktlar, profilaktika inspektorlarimizni 97.4% o'zlari xizmat olib borayotgan ma'muriy hududlarda xizmat uy-joylariga ega. Ya'ni prezidentimizning 20-apreldagi 2017 yilgi qarorlari asosida bir xilda davlat bayrog'i ostida yashab kelyapti. Bugungi kunda mahalliy byudjet hisobidan ajratilgan tayanch punktlari to'g'ri inspektorlariga ajratish masalasi ko'zda tutilmagan, sababi mahalliy byudjet degani bu o'sha hokimlar o'zini hisobidan profilaktika inspektorlarini joriy etish masalasi qo'shimcha qabul qilinganligi munosabati bilan 2.3% xodimlarimiz mahalliy byudjet hisobidan bo'lganligi uchun hozirgi vaqtda hokimlarimiz tomonidan yerlar tanlab olinib, qurilish ishlari ketyapti. Ikkinchisi bu yashamayapti degan gap noto'g'ri. 97.4% qaytadan aytaman, profilaktika inspektorlarimiz uy joy bilan ta'minlangan. To'g'ri, sharoitlari kimgadir boshqacha tuyulgan bo'lishi mumkindir. Hamma sharoitlar bizning inspektorlarimizga o'ziga yoqadi, oilasi bilan birga. Ikkinchisi, profilaktika inspektorlarini avtomashina bilan ta'minlanganlik to'g'risida gap ketgandi. 2017 yil 3-avgustdagi ichki ishlar organlari tayanch punktlarini profilaktika inspektorlari moddiy tomondan qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi 577 sonli qarorga asosan 100% profilaktika inspektorlarimiz imtiyozli kredit asosida Matiz rusumli avtomashinalar bilan ta'minlangan. 100%. Shuningdek, yana qaytarib aytaman, mahalliy byudjet hisobidan, ya'ni o'sha tuman hokimliklari hisobidan tashkil etilgan profilaktika inspektorlarimizga mazkur qaror ta'siri ostiga tushmasligi sababli bu qarorga o'zgartirish kiritish bo'yicha loyiha tayyorlanyapti. Qolgan 7.1% profilaktika inspektorlarini avtomashina bilan ta'minlash borasida Asaka bank bilan hamkorlikda ishlab olib borilmoqda. Ya'ni Matiz rusumli avtomashina ishlab chiqarishdan chiqarganligi munosabati bilan Spark avtomashinaga o'tkazish bo'yicha. Bundan tashqari, profilaktika inspektorlari yordamchilari bo'yicha gap ketgandi, men yana bir marta qaytarib aytaman. 9900 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida tashkil etilgan profilaktika inspektorlarining jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchilar ish tadbirliklari hozirgi vaqtda 98.4% faoliyat ko'rsatyapti. Xuddi shunday vazirimiz topshiriqlariga asosan profilaktika inspektorlar yordamchilari yetarli darajada ko'nikma hosil qilganligi uchun vazirimizning imtiyozlari asosida Ichki ishlar vazirligi oliy ta'lim muassasalariga va 6 oylik kurslarga va yangi tashkil etilgan Toshkent davlat yuridik universitetini Toshkent filialiga imtiyozli asosida o'qishga qabul qilinadilar. Aynan mana shu kontingent ichidan biz yana profilaktika inspektor yordamchilaridan inspektorlar tayyorlaymiz. Bu bizga yetarlicha baza yaratmaydi deb o'ylaymiz. Baribir 9900 dan oshiq inspektorlar agar bizni o'qitib, qayta o'qitadigan bo'lsak, uning ichida 3 yillik ta'lim bor, 6 oylik ta'lim bor, 2 yillik ta'lim borligi uchun biz yana hukumatdan iltimos qildikki, oliy ta'limni bitirib kelgan bizni parametrlarimizga to'g'ri keladigan fuqarolarimizni ichidan tanlab olish yo'lga qo'yilgan. Bu masalada bizda keyingi 3 oy ichida muammo bo'lmaydi. Keyingi masala qo'l kishanlari bilan ta'minlash masalasi, davlatning o'zini bizga hukumatda berilgan rejasiga asosan hozirgi vaqtda mana shu bugungacha oradan mana 3 kun o'tgan bo'lsa 72%ga ko'tarildi, ta'minlandi. Yana 5 kun ichida bu masala 100%ga hal etiladi. Vazirimiz topshiriqlariga asosan 3 kun ichida bu masala muammoligi qolmaydi.